I just want you to understand that this has nothing to do with how you raised this or any sort of a doctor at all. So about a year and a half after I was on hormones, I decided to see a therapist about getting approval. Nima uchun erkak ayolga, ayol erkakka aylanadi? Ha, hozir shunaqa zamon, hamma narsa rivojlanib ketdi. Insonlar xohlasa erkakdan ayolga, ayoldan erkakka ham aylanishi mumkin ekan. Bugun siz uchun bir qancha qiziq ma'lumotlarni topib qo'ydim. Aynan shu mavzuda suhbatlashamiz. Erkakdan ayolga aylanish narxi qancha yoki ayoldan erkakka aylanish narxi qancha? O'zini jinsini o'zgartirgan taniqli insonlar. O'zi nima uchun insonlar jinsini o'zgartirib erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanishni istab qoladi? Buning zararlari va oqibatlari o'zi qanday? Bugungi videoda aynan shularni bilib olasiz. Do'stlar, siz uchun juda qiziq bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun videoga oldindan like bosib, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bunaqa original mavzuni boshqa kanaldan topmaysiz. Videoni oxirigacha tomosha qilasiz degan umiddaman. Boshladik. Inson erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanish uchun juda ko'p vaqt tayyorgarlik ko'radi. Va uzoqmas, yaqinmas o'zimizning qo'shni Rossiyada bu narsa amalga oshiriladi. Lekin buning uchun juda ko'p vaqt, hujjatlar to'ldirish va bu narsaga tayyorlanish talab qilinar ekan. Lekin o'zini, jinsini o'zgartirishni istagan inson uchun bu narsa ham to'siq bo'la olmasligini bugungi videoda ko'rib chiqamiz. O'zi nima uchun insonda erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanish istagi paydo bo'ladi? Buni hattoki hozirgi kundagi shifokorlar ham aniq tushuntirishni imkon yo'qligini aytib o'tishgan. Ammo bir narsani aniq aytish mumkinki, bu inson jinsini o'zgartirishga urinishi ruhiy kasalliklar safiga kiritilmagan ekan, lekin xalqaro kasalliklar tasnifiga kiritilgan ekan. Ruhiy kasallik emas, lekin kasallik. Va o'zini, jinsini o'zgartirishga uringan odamlardan juda ko'plab olingan intervyular natijasida jinsini o'zgartirishga qadar bo'lgan hayotida o'zini qiyofasida yashashmaganligini aytishgan. Ular qarama-qarshi jins vakillarga mos bo'lgan kiyimlar kiyishgan, sochlarini shunday bezashgan yoki ismlarini shunga o'zgartirishga harakat qilishgan va oxir-oqibat bu narsa uni erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanishi uchun sababga aylanib borgan deyishadi. Endi insonni erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanish narxi qancha? Uzoqmas, yaqinmas Rossiyada amalga oshiriladigan bu operatsiyalarning narxi haqida hozir sizni tanishtirib o'taman. Rossiyada bu xizmat turi juda ham qimmat hisoblanadi. Nisbatan erkakni ayolga aylantirish osonroq bo'lgani uchun 400 ming rubldan 1.5 million rublgacha operatsiya narxlanadi. I just want you to be okay with me being transgender. If he feels like he's failed. Lekin erkak bo'lishni istaydigan ayollar uchun bu narx 2 barobarga qimmat. Stop those hypothetical questions before we get too close for my comfort. I mean, don't get me wrong, I did come here today to share my personal experiences being. Ya'ni 3 million rubl. Buning ichiga hamma plastik jarrohlikdan tortib, dori-darmongacha ketadigan xarajatlar ham qo'shilgan ekan. Insonlar bu xarajatdan qochish uchun esa turizm yo'lini tanlashar ekan, ya'ni Tailandga ketishar ekan va u yerda 400-600 ming rubl evaziga o'zlarini erkakdan ayolga aylantirib kelishar ekan. Tovba qildim, astagfirullah. Va bunday operatsiya turi Tailandda 10 yildan ortiq vaqt mobaynida amalga oshirilib kelinayotgan ekan. Xo'sh, jinsini o'zgartirgan taniqli insonlar bular kimlar? Rani Richards 1975-yilda o'zini jinsini o'zgartirishga qaror qilgan va negadir u bu ishidan afsuslanmaganligini aytgan. U haqida bo'lsa, katta bir film ham suratga olishgan deyishadi. Lekin bu filmni hozir sizga ko'rsatish iloji yo'q, chunki YouTube qoidalariga bu to'g'ri kelmaydi. Shunchaki bilib qo'ysangiz bas deb o'yladim. Bu filmda ushbu inson operatsiya stolidagi kechgan qiyin vaziyatlarini va nima uchun insonlar bu yo'lga qadam qo'ymasliklarini yaxshilab tushuntirib o'tgan deyishadi. Lekin Sandra McDougal ismli ushbu erkak o'zini ayolga aylantirib, ismini ham ayolchasiga qo'yib olganligidan keyin o'zini jinsini o'zgartirganligidan pushaymon yeganligini va uni boshqa odamlar qilmaslikka chorlab kelganligini aytadi. Uning fikriga ko'ra, erkakdan ayolga aylanish unga faqat xo'rlik, qiyinchilik va tanasidagi og'riqli azoblarni olib kelganligini aytadi. Va u bu yo'lga What happens if we have maybe someone who is female, identifies as a woman, right? You know, cisgender woman, right? As you just explained. Ayollar tanasida o'zini qanday his qilishni
o'rganishni va ularning hayotga qiziqib qolganligi uchun kirib qolganligini aytadi. Ya'ni shuning uchun u o'zini erkakdan ayolga o'zgartirganligini aytadi. Erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanish juda ham muhim jarayon bo'lib, unda ortga qaytish yo'qligi shifokorlar tomonidan bir necha bor bemorga tushuntiriladi. To'g'ri, avvalgi dorilarni ichmay qo'ysa, gormonal dorilarni ichmasa va operatsiya stoliga qayta yotib o'zini erkak bo'lsa, ayolga aylangan bo'lsa, yana erkakka aylantirish mumkin dersiz. Lekin bunda shifokorlar avvalgi o'zining tanasidagi sezgirlikni tiklanmasligini aytishadi. Faqatgina bu inson qo'g'irchoqligicha qolib ketadi. Erkakdan ayolga yoki ayoldan erkakka aylanish jarayoni juda murakkab bo'lib, bunga qaror qilgan odamning hayotida kerakli voqea sabab bo'lishiga qaramay, bu ishni qilgan taqdirda ham keyinchalik yangi tanaga o'zgarish davomida bu insonning ruhiyatidagi juda qattiq inkirozlar yuz berishni boshlarkan va oradan ancha vaqt o'tmay shifokorlarga qaytadan murojaat qilib o'zini avvalgi tanasiga qaytishini so'rarkan va buni iloji yo'qligini bilgandan keyin o'zini joniga qasd qilish holatlari ham juda ko'p kuzatilgan ekan. Jinsni o'zgartirish ham psixologik ham fiziologik darajada inson hayotiga xavflarni juda ko'p tug'dirar ekan. Ya'ni fiziologik tarafdan qanday qiyinchiliklar bo'ladi desangiz, hozir ularni sanab o'tamiz. O'zini ayoldan erkakka yoki erkakdan ayolga o'zgartirgan insonda qon zaharlanishi, gematomalar, to'qimadagi infeksiyalar, har xil tanadagi chandiqlar, inson tanasining sezgirligini yo'qolishi, har xil shishlar va tanadan qon ketish kabi juda qiyin bo'lgan fiziologik kasalliklar paydo bo'lar ekan. Do'stlar, bugungi videoda sizlarga qisqacha va dehqonchasiga tushuntirishga harakat qildim bu narsaning yomonligini. Agar sizga bu video ta'sir qilib, sizda qandaydir fikr uyg'ongan bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishingiz mumkin. Zero, Xudo bizga bergan bu tanani o'zinikidek qilib qaytarib berishimiz kerakligini hech qachon unutmang. Tanangizni asrang va uni ozoda saqlashni yoddan chiqarmang. Video foydali bo'lgan bo'lsa juda xursandman. Kommentariyada fikringizni kutib qolaman. Like bosib qo'yish va bizni kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bu videoni esa bo'sh vaqtida nima ko'rishni bilmay yurgan tanishingizga yuborib qo'ying. Bemaza videolarni ko'rmay, aynan shu videoni ko'rsa unga foydali bo'ladi degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat.